Assalomu alaykum. Mening ismim Anvar Narzullayev va men Mohirdev onlayn ta'lim platformasi asoschisiman. Ushbu videoda sizga platformamiz haqida qisqacha ma'lumot beramiz. Mohirdev so'zidagi dev bu ingliz tilidagi developer, ya'ni dasturchi so'zidan olingan. Demak, Mohirdev bu mohir dasturchilarni tayyorlash platformasi. Butun dunyo bo'ylab 40 milliondan ziyod bo'sh o'rinlari aynan IT axborot texnologiyalar mutaxassislariga mavjud va 2030-yilga kelib bu ko'rsatkich 85 million tashkil etadi degan prognozlar bor. Bizning maqsadimiz sifatli mutaxassisni tayyorlash orqali bu bo'shliqni to'ldirish. Buning uchun Mohirdev jamoasi tunu kun xizmatda. Bugungi kunda saytimizda dasturlashning deyarli barcha yo'nalishlarida 30 dan ortiq tezkor kurslarimiz va 20 ga yaqin praktik kurslarimiz mavjud. Praktik kurslarimiz o'quvchilarimizni 0 dan junior dasturchi darajasigacha olib chiqadi. Tezkor kurslarimiz esa ma'lum sohadagi bo'shliqni to'ldirish uchun xizmat qiladi. O'quv bo'limi xodimlari va dasturchilarimiz esa tunu kun platformani foydalanish uchun yanada qulay va imkoniyatlarga boy qilish ustida ishlashadi. Mohirdev o'quv kurslari mahalliy va chet el kompaniyalarida faoliyat olib boruvchi malakali mutaxassislar tomonidan yozilgan. Har bir kursimiz o'quvchi o'z sohasining mutaxassisi bo'lish kerak degan yondashuv bilan tuzib chiqiladi. Talabalar darslardagi mavzularni to'liq o'zlashtirishlari uchun kurslarimiz video darslar, mashqlar, amaliy vazifalar va testlardan iborat. O'quvchilarimiz bilan doimiy aloqada bo'lish uchun maxsus Telegram guruhida doimiy uchrashuvlar, suhbatlar va Zoom uchrashuvlar yo'lga qo'yilgan. U yerda siz o'zingizni qiziqtirgan savollarga javob olishingiz va ustozlardan yordam olishingiz mumkin. Bundan tashqari, Mohirdev ofisida har hafta soha vakillari bilan yuzma-yuz uchrashuvlar, master-klasslar, turli tadbirlar va musobaqalar o'tkaziladi.